Korrupsiya jamiyat kushandasi. Bu illatga qarshi kurash har doim dolzarb. Shu o'rinda yurtdoshlarimiz pora taklif qilgan shaxsga ham javobgarlik borligini yoddan chiqarmasliklari zarur. Navoiyda yo'l patrul xizmati inspektoriga pora taklif qilgan fuqaro shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyati bo'yicha bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Navoiyda yo'l patrul xizmati xodimi transport vositalari xavfsizligini ta'minlash maqsadida belgilangan topshiriq asosida Navoiy shahar Amir Temur G'alaba shoh ko'chasida o'z xizmat vazifasini o'tayotgan vaqtda Rossiya Federatsiyasiga tegishli bo'lgan avtomashinaning hujjatlarini tekshirish maqsadida to'xtatgan edi. Ammo 36 yoshli haydovchi transportni boshqarish huquqini beruvchi hujjatlarini yo'l patrul xizmati inspektoriga taqdim eta olmadi. Shu boisdan unga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 135-moddasi 2-qismi bilan ma'muriy bayon rasmiylashtirib, avtomashina jarima maydoniga joylashtirildi. Guvohnomasiz haydovchi esa dabdurustdan paydo bo'lgan muammoni qonun doirasida hal etish o'rniga puling bo'lsa changalda sho'rva qabilida ish tutishni maqsad qildi va inspektorga bamayil xotir ravishda 100 AQSh dollarini tutar ekan evaziga avtomashinasini jarima maydoniga joylashtirmasligini so'radi. Yo'l patrul xizmati inspektori bu harakatlar mutlaqo qonunga zid ekanligi, faqatgina vaziyatni og'irlashtirishga xizmat qilishi mumkinligini aytsa ham haydovchi pora taklif etishda davom etdi. Tushuntirdim haydovchiga hammasini. 211-modda, 213-modda javobgarliklarni hammasini tushuntirdim. Tushuntirishimga qaramasdan, ya'ni kesa mashinada o'tirib turgan ham, keyin mana bu telefon raqam bilan ismlarini yozib, ichida qanchadir rubl pul bo'lib, 1,150,000 so'm beradi. Shundan so'ng inspektor viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'iga mazkur voqea bo'yicha bildirishnoma bilan murojaat qilib, haydovchiga nisbatan chora ko'rishni so'radi. Haydovchi takroriy ravishda 7000 Rossiya rublini inspektorga pora tarzida berayotgan paytda shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyat bo'yicha bo'lim xodimlari tomonidan jinoyat ustida qo'lga olindi. Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda bugun qaysi soha bo'lmasin, sohalarda demak korrupsion harakatlarni oldini olish bo'yicha qator tizimli ishlar olib borilyapti. Mazkur holatda ham Ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Navoiy viloyat bo'yicha bo'limi xodimlari tomonidan xodimning demak bildirgisiga asosan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida asli Qiziltepalik fuqaro tomonidan yo'l patrul xizmati inspektoriga pora tarqasida 7000 rubl berayotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan qo'lga olingan, ayni paytda tergovga qadar tekshirish harakatlari olib borilmoqda.